Şu 25 kiloluk koptan bir ko'rinishda parashyutga ham o'xshaydi, shakarga ham o'xshaydi. Qanaqa pul topsa bo'ladi. Shu bitta qopni o'zidan 30 million daromad qilsangiz bo'ladi va shu balonlar orqali ikkosidan 30 million daromad topsangiz bo'ladi. Hozir buni qancha bir oyda chiqarib yuborishadi? Bemalol chiqarib yuborishadi aka. Bir oyda chiqarib yuborishadi. Ha, bir oyda bemalol ishlab chiqarib yuborishadi. Xuddi mana mana shunaqa, hop, razmerda 20-30 60li razmerda aka, misol uchun chiqqan joyda 13,000-14,000 blok chiqyapti aka. Xuddi mana shunaqa blokka pena ishlab chiqarib beradi aka. Xo'p, bu nech pulga tayyor bo'ladi tan narxi? Xo'p, tan narxi bugungilik kunda 7,000-7,500 so'm o'rtasida tayyor bo'lyapti aka. Aha. Xo'p, nech pul qoladi endi? Xo'p, sotilishi 10,000 so'm sotilyapti aka. Xo'p, bu shunaqa biznesni boshlash uchun nima qilish kerak? Qanaqa uskunalar kerak bo'ladi? Uskunalarimiz aka, mana bir boshdan ko'rsatib o'ramiz aka. Xo'p, pen kompressori 50 litrli bo'ladi. Bunga 10 million so'mga. O'zi buni alohida sotadigan bo'lsangiz ham 300 million so'm qo'shiladi. Lekin o'sha bonus bo'ladi. Bonusga mana mashin 300 million so'm.